Bu yerda karantin ochlik degani. Jamg'armamiz yo'q. Oylik to'lashmoqchimiz. Odamlar aziyat chekmoqda. Ahvol og'ir. Shunday ketaversa, ochlikdan o'lamiz. Kunligini kunda topgan mahal ish yo'q bo'lsa, ovqat ham yo'q deganidir. Bular hayvonlar emas, bular och odamlar. Bu odamlarning boshiga dunyo qulab tushgan. Xalqaro mehnat tashkilotining aytishicha, pandemiya tufayli 1 milliard 600 million odam ishini yo'qotishi mumkin. Bizga bergan narsalariga qarang. Roza va qizini maoshsiz ishdan bo'shatib yuborishgan. Hozir ko'chada ovqat tarqatsa, yeyishadi. Bizga o'xshagan eng pastdagilarga yordam berishlari kerak. Ishlash qo'limizdan keladi. Qanday non topishni bilamiz, ammo hozir qayerdan topaylik? Davlatning yordami odamlarga tez yetib bormayapti va har doim ham ko'chada tekin ovqat tarqatilavermaydi. Bu yerda qancha yurishim mumkin? Uyda pul topadigan bitta menman. Jamg'argan pulim yo'q. Non topish uchun yanada qattiqroq ishlashim kerak. Ular yo karantin yoda tirik qolishni tanlashlari kerak. Biz boylarga o'xshab hamma narsani g'amlab qo'ya olmaymiz. Sabzavot narxi oshib ketdi. Go'shtni orzu ham qilmaymiz. Bu ketishda ochlikdan o'lamiz. Qo'rqib qoldik. Anju hozir biron narsa ekaman deb qishlog'iga ketgan. Ko'rib turganingizdek, oshxonada yegulik qolmagan. Uyda yeydigan hech vaqo yo'q. Hamma narsa qurigan. Qora qozon bo'sh. Uning o'zi va oilasini boqish uchun hech vaqosi yo'q. Qo'limdan kelgancha qarashdim. Tanish bilishlar yordam berib turadi, ammo davlatning yordamidan darak yo'q. Karantin bois Prasanna bozorga chiqa olmaydi. Muzlatkich yo'qligi muammo bo'lmagan. Sabzavotlarni yangi olardik. Muzlatkichi borlar oziq-ovqatni ko'proq g'amlab qo'yishi mumkin. Bizda sabzavotlar tez aynib qoladi. Karantinning 2-chi oy boshlanarkan ijara haqini to'lash muammo. Yakshanba kuni ijarani to'ladik. Endi kelasi oyga pul yig'ishimiz kerak. Ishlamasak qayerdan pul topamiz? Ilojimiz quridi. Ish yo'q. Bo'lsa ham may yo iyungacha hech kimga keragi yo'q. To'lovlar bo'lsa kutib turmaydi.